Menga SPF shart emas, CC krem o'zi yetadi. Siz ham shunaqangi klientlar qatoriga kirsangiz adashasiz, chunki CCBB tarkibidagi SPF ga sizni himoya qilish uchun qo'shilmagan. Aynan CCBB tarkibi quyosh ta'sirida sizga dog' tushirmasligi uchun qo'shilgan hisoblanadi. Ikkinchi farqli tarafi CCBB la dekorativ kosmetika turiga kirib, tonalnining yengil formasi hisoblanadi. SPF ga esa yuzingizni quyosh nurlaridan himoya qilish uchun suriladi. Ikkalasi ikki xil etap hisoblanadi. Uchinchi farqi esa yuzingizga shunchagina BB yoki CC sursangiz yetsa, buni qatlami sizni himoya qilishga kuchi yetmaydi. SPF ni surish texnikasi esa ikki barmoq texnikasida suriladi. Endi o'ylab ko'ring, siz shunaqangi SPF ni surib yuzimni himoya qilib turibman deb o'ylasangiz, qanchalik to'g'ri bo'ladi? Maslahatim CCBB ni SPF ga o'rnida emas, SPF ni surib, ustidan CC yoki BB ishlatishni tavsiya qilaman. Shundagina yuzingiz qarimaydi, yuzingizga ajin va dog'lar tushib ketmaydi.